Jahon chempionatida o'zbek bolasi yig'ladi. Buni butun dunyo ko'rdi. Shu bolani ko'rib men ham bitta she'r yozdim, sizlarga ulashamiz. Yig'lama bolajon, yig'lama aslo. Shundayin ko'ngilsizlik bo'lib turadi. O'zbeklar bo'shashib o'ynolmayapti. Raqiblar gollarni urib turadi. Yig'lamang hozircha, yig'lamay turing. Ko'z yoshlar halida kerak bo'ladi. O'zbeklar o'yini shundayin bo'lsa, hali ko'p yig'lashga to'g'ri keladi. Sharoit shularda har narsa bisyor, muxlislar yer mushlab channagan zor-zor. Nimang kam aytgin sen muhayyo qilsin, million million inson golga intizor. Ko'ringlar, yoshgina bola yig'ladi. Mahkam mahkam o'ynang, ko'ngil to'ladi. Omad kelsin sizga, yutqizsalaring o'tirib yig'lashga to'g'ri keladi. Qaranglar, raqiblar sizdayin inson. Faqat o'z ustida ishlagan xolos. Nimalar qilsangiz qilingiz mayli. Bizlarni yig'latmang sizdan iltimos. Bir bora chiqdingiz jahon tanidi. Ayamang hech qachon gollarni uring, o'tirib xo'rsinib yig'ladi bolam. Oqqan ko'z yoshini qaytarib bering.